Dünya boyunca bütün halklarda ota-ona ve uning hurmati, qadri hamisha yuqori bo'lgan. Xususan dinimiz ve millatimizda ham ota-ona doimo ulug'lanadi ve e'zozlanadi. Ama afsuski, bu qadriyatlarni oyoq osti qiluvchilar ham bor. Samarqand viloyatida qiz o'z onasini urayotgan aks etgan videoni ko'rib, bunga yana bir karra men bo'ldik. To'g'ri aytasiz. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi mazkur holatga munosabat bildirib, ona bolaning shaxsiga aniqlik kiritilganini ma'lum qildi. Videoda qiz o'z onasining yoqasidan olgani va o'qlov bilan urgani tasvirlangan. Holatni tasvirga olgan ayolning so'zlariga ko'ra esa mojaro pul sabab kelib chiqqan. Holat 2022-yil 14-fevral kuni Samarqand shahri Bog'i Baland mahalla fuqarolar yig'ini hududida sodir bo'lgan. Samarqand shahri Imom Vosiy mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi ayol Bog'i Baland mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi kenja qizining uyiga keladi va o'zaro uy joy hamda pul talashib janjal qilishadi. Shunda qiz onasini o'qlov bilan kaltaklab badanining turli joylariga uradi. Biz qiz bilan suhbatlashganimizda u bunga quyidagicha izoh berdi. Hozir ayam aytayaptiki, bu yerni kuyovim bilan qizim ishlab olgan deyapti, Moskvaga chiqib olgan deyapti. Ha, pochcham Tojikistondan. Ayni pasportini ko'ringlar, qayerga ishlab oladi. Buni o'zim yordam berib, o'zim ayam bilan olganman bu uyni. Men chiqman, nimaga chiqaman? Men 4 ta bolam bilan qayerga boraman? Bilasizku, masalan, siz ham o'zingiz boshingizdan bolangiz bu chiqib yotdi-mi? Uyoq yevro remont, 2 ta dona qizmiz bizlar. 2 ta o'g'li yo'q. Uyam bizlarning hovlimiz, ayamning nomida. Bir yer opamning nomida. Menga hozir aytib chiqasan deyapti. Men qayerga boray 4 ta bolamni ayting. Mazkur janjalda ikki tomon ishtirok etgan. Ikkinchi tomonning ham bu borada o'z haqiqatlari bor deb biz ona istiqomat qiladigan manzilga bordik. U yerda esa ona bilan suhbatda bo'ldik. Novi yil kuni meni turib urishdi bular. Devonlarga tep toplab urishdi qizim bilan ikkovi. Yig'ladi. O'sha yerda yashardim men. Uyim bu yerga har xil ayollarni kirgizardi, har xil odamlarni kirgizardi. Men aytdim, ber pulimni, men ketayin. Rossiyaga bir uborish soliqqa biz ham ikkisini uchtin jo'natib bir balo qilib nima qilaman, yordam beraman dedim. Eri bilan ikkovi tutib urdi. Oldin bunaqa emas edi. Shu erga tekkandan beri shu eri uyiga, uyimizga kirib olgan, chiqmayapti. Albatta, mamlakatimizda mazkur turdagi ijtimoiy muammolarni hal etuvchi organlar mavjud. Bulardan biri mahalla fuqarolar yig'inlaridir. Shuningdek, ichki ishlar organlari ham bu borada to'g'ridan-to'g'ri mas'ul hisoblanadi. Ma'lumotlarga qaraganda, onaga ichki ishlar tomonidan himoya orderi berilgan. Xo'sh, qizning o'zi qanday tarbiya topgan? Uning xulq-atvori qanday? Bu savollar bilan yoshlar yetakchisiga yuzlandik. O'sha paytlar men o'qituvchi edim, bu qizni bilar edim. Maktabda dars berar edik bizlar. O'sha paytda ham lekin tarbiyasi juda og'ir qiz edi. U nimada ham turar edi maktabda ham. Anaqada turar edi, ro'yxatda turar edi. O'sha paytda ham bu onasiga nima qilganiga ham bizlar gaplashgan edik. Profilaktika inspektori bor edi, u kishi bilan, u kishi ham gaplashgan edilar. Onasi bilan munosabat qanday edi? Munosabati juda yomon edi. Yoshlar ishlari agentligi bilan birgalikda olib borgan o'rganishlarimizda ikki mahalla mas'ullari ikki xil fikrda ekanligiga guvoh bo'ldik. Birida qiz haqli, 4 bolasi bilan onasi uydan haydasa qayerga boradi degan fikr bo'lsa, ikkinchisida qiz nohaq, uning tarbiyasi og'ir, onasini avvaldan urib keladi degan fikr mavjud. Ma'lumot o'rinda yana shuni aytishimiz mumkinki, qiz ayni kunlarda yoshlar daftariga kiritilgan. Uning muammolariga mahalla hamda yoshlar yetakchilari tomonidan doimiy e'tibor qaratib kelinmoqda. Aslida bu muammoni ko'pchilik, kayvoni, otaxon va onaxonlar, tegishli tashkilot va idoralar ichiga kirib o'rganishsa, masalaga oydinlik kiritish imkoni mavjud bizning nazdimizda. Xulosa esa sizdan. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar.